Abduqodir bilan Krishtianu nimanidir gaplashyapti. Nima deb o'ylaysizlar? Nimani gaplashyapti bular? Ha, bu do'stona. Ana Krishtianu ham kelib nimadir dedi. Ha dedi, xudo xohlasa mendan keyingi eng nomer 1 звезда sansan ukam dedi. Ronaldo qoqilib oyog'ing sinsa, urma endi mana shuni. Mana azizlar, birorta ham muxlis bularga yomon gapirayotgani yo'q. Rahmat bolalar. Bu birinchi jahon chempionati. Молодцы! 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 Barcha bolalarga butun stadion rahmat deyapti. Hech qanaqa muammo yo'q. Xudo xohlasa kelajak oldinda hali. Yaxshi bolalar. Azizlar, sizlar ham kommentariyada yaxshi narsa yozinglar. Bolalar yaxshi o'ynadi. Yaxshi o'ynadi bolalar, mayli. Hayot davom etadi. Hali biz ham ko'chamizda bayram bo'ladi. Hayotida bir futbol haqida kontent qilmagan, futbolda f-sini tushunmaydigan, to'p shakli qanaqa sen to'rtburchak bo'lsa kerak yo uchburchakmidi deydigan odamlar ham chiqib olib endi ekspertlik qilib, mani bu shaxsiy fikrim deb ani yeb yemagan fikrlari bilan endi termani tanqid qilib qo'ysalaringchi, qo'ysalaringchi, termamizni kim bilan o'ynaganini bilar edik. Oldindan masalan qaysi jamoaga, qaysi terma jamoaga va kimlarga qarshi o'ynayotganimizni bilasizlar. Bilar edik, termani bolalari ham biladi. Bular bu yilgi jahon chempionatida chempion bo'lishga nomzodlardan biri. Biz birinchi marta qatnashyapmiz. Birinchi sinf bolasiga o'zi 11-sinfda ur degandek bo'lyapti-da. Xudo xohlasa keyingi jahon chempionatlarida tajriba orttirib, yaponlar bilmayman 250 yildan beri Koreya, Eron, Yaponiya, Avstraliya qatnashadi. Hali ular ham natija qilgani yo'q. Natija qilgani yo'q. Tajriba orttiriladi. O'zlaringcha chiqib olib patanata, sanakana, fanakana, panakana qilmanglar. Endi bu Ronaldoga kelsak, men bu iplosni o'zim sekin hal qilaman bu iplos tishini. Men gaplashganimizda boshqacha gapirgandim. It. Buni menga qo'yib beringlar Ronaldoni. Qolganini sekin hal qilaveramiz. Termani yigitlariga omad. Bo'shashmanglar. Hali imkoniyatimiz bor. Kongodan alamimizni olamiz.